take your time with love. I said, baby, I'm a dog, I'm a mutt. She could take your time with love. Hammaga salom. Men Dildora, aktrisa va bloger. Kontent yaratish men uchun faqatgina kasb emas, balki hayot tarzidir. Men hayotda ham, kadrda ham o'zim bo'lishni, samimiylikni juda yaxshi ko'raman. Siz meni turli xil serial va kinolardan tanigan bo'lishingiz mumkin. Bu yerda men tushgan seriallarni ko'rishingiz mumkin. Instagram sahifamda esa hayotimdagi ilhomli onlarni, hazillarimni, his-tuyg'ularimni baham ko'raman. Bu vlog faqatgina chiroyli kadrlar emas, balki samimiy hikoyalar va iliq suhbatlar maskani. Reklama borasida men yaqinda Blogstar agentligi bilan hamkorlikni boshladim. Agar siz brend bo'lsangiz, sifatli, estetik va ishonchli reklama yaratishni istasangiz, Blogstar agentligiga murojaat qiling.